Let's go! Yam yashil kunlarda biz ketamiz. Voy, biz qayerga ketyapmiz? Muncha ajoyib. Juda ham zo'r. Biz Enzi sopni suratga olyapmizmi? Yo'q, bu Run BTS. Qaranglar, bu qarag'ay daraxtimi? Rostdan bu Run BTSmi? Enzi sopni davomimi yoki? Olg'a, bankdan. Vau, juda hashamatli-ku. Vau. Ah, bu nimani hidi? Muncha hidi zo'r. Bolalar, bilsin, bunday yurishimiz kerakmi? Nima bo'lar endi? Ovqatlanamizmi bu yerda? Men maktabda o'qib yurgan paytlarim, sarimsoqli ovqatlarni juda yaxshi ko'rardim. Bu ovqat alohida sarimsoqli jin uchun ekan. Ha, bu ovqat alohida jin uchun. Bu yerda ovqatlanish mening orzuim edi, rostdanmi? Keling, ovqatlanaylik. Ovqatlanish mumkinmi? Ovqatlanish mumkinmi? Ovqatlanish mumkinmi? Xo'sh, bugun Run BTS nima qilar ekanmiz? Sizlarga dam olishga ruxsat beramiz. Avval oshqozoningizni to'ydirib oling, keyin shartlarga o'tamiz. Oldin sarimsoqli ovqatlarni yeyishingiz kerak. Bu taom sarimsoq sepilgan sirop, sarimsoqli pizza va qovurilgan guruch, makaronli pizza va qovurilgan guruch uchun. Har bir taomda sarimsoq mavjud. BTS uchun maxsus tayyorlangan taomlar. Ha, aqldan ozish mumkin, bu juda ham ajoyib. Biz nima deyishimiz kerak? Olg'a, BTS! Yoqimli ishtaha, yoqimli ishtaha, hamma yoqimli ishtaha. Ha, bu juda ham zo'r, mazali. Qarsaklar nima uchun? Voy, bu nima? Bishteksmi? Ha, sirleoni bishteks. Juda ham mazali. Qanday qilib bishteks shunchalik yumshoq bo'lishi mumkin? Mazali. Bu mening maktab paytimni eslatyapti. Mishni bilmasligim, men gorgonzola nima ekanligini bilmasdim. Men birinchi marta Seulga kelganimda, ha, meni gorgonzola bilan birinchi marta tanishtirgan kim edi? Jinmi? Ah, gorgonzola, juda mazali taom. Oh, achchiq makaron. Sizni xursandchilik qilayotganingizni ko'rib, juda ham xursandman. Men rostdan ham och edim. Menimcha bu birinchi marta. Qachon men nonushta uchun g'arbiy taomlarni iste'mol qilsam, yaxshisi nonushta qilgan yaxshi. Go'yo biz chet eldagidek. Bu nivoyachi esingladami? Unda ham shunday bo'lgandi. Oviya yeganimizcha tualet qog'ozini puflab esingladami? Men sut qutilarini axlat qutisi ishiga tashlagandim. Dopini suratga olayotgan paytimizchi esingizdami? Run BTS ikkinchi qismini eslaysizmi? Og'zimizni katta ochganimiz. Men uncha eslolmayman. Yana bishteks bormi? Kutilmagan yoqimli kechki ovqat. Ha, juda zukni aylantir. Ha, tushunarli. Tampani tamiga gap yo'q. Samalier. Juda ham mazali ekan. Admazel, oli. Bonjour. O, Jin, nima qilding? Nima bu endi? Shoumi? Mayli, hech narsa demadim. Men juda ham ko'p o'yladim. Nima bo'lsa ham, nega buni juda ham ko'p shou deb davom ettiryapsiz? Bishteksga juda ham ko'p shampan quyib yuborilgan. Sen ovqatni hamma joyiga to'kib yubording-ku. Shampan bilan qoplangan pizza. Eng yaxshisi bu midiya. Men ham midiya yeyishni xohlayman, men ham istayman. Chisno rostdan ham sog'lom qiladi. Biz chisno haqida ham qo'shiq chiqarishimiz kerak, saryoga o'xshatib. Koreyaning sarimsoqqa bo'lgan sevgisi haqida qo'shiq. Chisnok, chisnok, chisnok. Jimin, og'zingni och, chisnok yetib boryapti. Ularga Koreyaning kuchini ko'rsating. Jungkukning ishtahasi yaxshi. Ertalab juda ham ko'p ovqat yeyolmayman. Bilaman, ertalabdan beri faqat yeyapsan. Men juda ham ko'p ovqat yeyolmayman. Kechasi ham yeyaman. Bizda xos tez ovqatlan bo'ldi-ya. Ovqatlar juda ham mazali, lekin biz kamroq ovqatlanishimiz kerak. Ular bir zumda 15 kishiga tayyorlangan ovqatni yeb tugatishdi. Nima rostdan? Biz pochta hamma narsani yeb tugatdik-ku. Bo'lishi mumkin emas. Mayli, namjun, shartni o'qi. Yaxshi, bugun Run BTS nima vazifa bajaramiz? Siz hozirning o'zida 30 km yugurishingiz kerak. Seuldagi Yongsang binosida. Siz yugurasiz. Nima dedi? Yongsang binosida? Nima? Rostdanmi? Qani tez bu yoqqa qop ketchi, tez. Rostdan, yolg'on, olg'a BTS. Yuragim qinidan chiqib ketdi deya. Sovuq ter chiqib ketdi. Biz ovqatlanib yugurish, shunchalik ham ishontirib gapirasanmi? Men Rostdan deb o'yladim, men qo'rqib ketdim, juda ham yomon. Mayli, endi aldamasdan o'qi.
Ran BTS'nin bugungi mavzusi, bugungi mavzu biz yillar mobaynida Ran BTS'ni suratga oldik. Ularda ko'p tanaffuslar bo'ldi. 2015-yil 1-avgustda birinchi soni chiqqan. To'liq 6 yil o'tdi va 7 yilga qarab ketmoqda. Biz juda ko'p ish qildik. BTS a'zolari juda ham ko'p mehnat qilishdi. Ular juda ham mashaqqatlarni boshligidan kechirdi. 50 dan ortiq ko'p epizod bugun biz dam olamiz. Biz ko'p epizodlarni suratga oldik, biz ko'p epizodlarni yaratdik. Ha, 7 yil o'tib ketdi bir pasda. Hattoki konsertlarimiz ham bunchalik ko'p emas. Ular bu oson yutuq emas. Kixon o'zingiz bo'lsangiz shuncha vaqt kerak bo'larmidi? Bu hatto ommaviy teleko'rsatuv ham emas. Shuki armiyalar Ran BTS'ni ko'rishdan juda ham xursand. Lekin biz uni suratga olayotganimizda bizga juda ham yoqadi va qiziq bo'ladi. Men tomirlarim yorilib ketadi hozir. Biz juda ham xursandmiz. Bugungi mavzu vergulli tanaffus. Xudoxonada bo'sh vaqtingiz bo'ladi va siz ozgina tanaffus qilasiz va o'tmishdagi Ran BTS'ni xotirlaysiz. Va yana ortga qaytib kelasiz. Yaxshi, tushunarli. Onalarni tomosha qilamiz. Atrofdagi bezaklarni qara. Mening tanaffusdan zavqlanamiz. Ketdik. Qani tomosha qilib chiqaylik-chi. Sinalarga eski suratlarni osib qo'yishgan. Xotiralarni. O'tmishdagi rasmlar. Armiyalar yuborgan she'rlar, armiyalardan xatlar. Ha, bular juda ham ta'sirli-ku. Ey, yig'lamanglar, hali bog'lik-ku yig'lashga. Mana bu xonalarda nimadir bor. Ichkarida nimadir bor menimcha. Ha, bu turishda biz hali ko'p o'qib qolib ketamiz. Hali ramyon ham ishimiz kerak. Mana bu Ran BTS'ning qaysi qismi? Bashik yuki tomonidan ishlab chiqarilgan qismimi? Ramyon va uglevodlari haqidagi qism. Ha, bu juda kulgilimi? Nima bo'lganda ham Yugur BTS'ni ishlab chiqargan hammaga rahmat. Umid qilamanki, oxirgi qism kelmaydi. Ran BTS a'zolari va xodimlari, millarni doim kuldiradigan ko'rsatuv yaratganingiz uchun rahmat. Armiyalarni baxtli qiladigan bu shu. Men sizlarni sevaman. Ha, hamma armiyalar olg'a BTS deb gapirishgan. Olg'a Ran BTS. Qaranglar, bizlarda rasmlar ham bor ekan. Mana bu 20-chi epizod. Koreya lazzati, bu 145-chi epizod. Birinchi ochilish epizodi. 49-chi epizod. Hyundai'da olganimizcha bu juda ham qiyin edi va juda ham kulgili edi siladan. Ishimiz chiqib qolgan edi, yuvoqlik ketishimiz kerak bo'lib qolgandi. Hammalar ketorgan aslida men oxirida qolib ketgan edim. Jami epizodicha men Koyani tepganim siladan. Koyani otasini jahla chiqib keyin Kukini tepgan edi. Bolalar, bu qaysi epizod edi? Bu Kanadada olingan edi, Kanada epizod. Hammamiz bir xil kiyinmagan edik. Ismda Jimmy'ni futbolkadagi ko'rinishini ko'rsatgan edik. Tipsiz poytaxt o'yini xotiralari edi. Olg'a BTS'da ovqatli epizodlar juda ham ko'p edi. Bu kimchi jangi edi, oldin bo'lgan edi sizlardan. Har doim ovqat tayyorlaganimda men juda ham qattiq charchardim. Koreya lazzatida Jungkookni xotiralaydi. Topish qolgan kartoshkachi. Aytgancha, do'zoxdagi olmaxonni eslaysizmi? Ha, esingizdan bizda stol o'yinlari ham bor edi. Ular juda ham zo'r bo'lgan edi. BTS'dagi stol o'yinlari, ular hech qachon o'lmaydi. Qayerga borsak, ular o'sha yerda. Kim raqobatdosh bo'ladi? Ha, raketa uchsa ham hech narsaga ahamiyat bermay, sobiq uxlaydigan xonadoshlar. Cho'qin bo'lsa ham ular turishmayapti. Armi she'ri. O'qisam maylimi? Ular juda ham zo'r she'r yozishadi. Men kalendarga qarayman. Qarayman, bugun yana qanaqa kun. Men bugun BTS'ni kutmoqdaman. BTS'ni har doim sog'inaman. Ha, Ran BTS juda ham ko'ngil ochar shu. Chin iltimos bilan ovozda aytdi. Olg'a BTS! Nimaga salom, bugun sizlar bilan boshlovchingiz Chin. Ha, boshlovchi Chin. Ran BTS Kayo so'rovida 2934 kishi qatnashdi. Biz o'tkazgan so'rovnomasingizdan. Rostki sarimsoqmi? Unday emas, unday emas. Necha bo'lgan epizodlar haqida biz savollar berdik, armiyalar javob berishdi. Biz armiyalardan so'radik shu paytgacha bo'lgan epizodlar haqida. Ular ovoz berishdi va ochkolar to'plashdi. Sizda qanday savol javoblar bo'lgan sizlarni qiziqtiryaptimi? Albatta, juda qiziq. Ha, men ham qiziqaman. Ha, qiziq. Shuga qiziq bo'lsa, shovqin chiqar. Xo'p, yaxshi. Qani javob toping. Nima eshitib, javob taxminan topasiz. Narli, boshladik unda. Birinchi savol.
Rand pichasining birinchi qismi nima haqida edi, ko'rdingiz va nima edi? Qulagan epizodingizdan birini tanlang. Epizodlarning to'liq ro'yxati bormi? Menimcha, dinamitdan keyingisi bo'lishi ham mumkin. Shunday bo'lishi ham mumkin. Menimcha bu 34-chi epizod, Test X Manito. Balki bu 100-chi epizoddir, maxsus qism. 100-ni tanlayman. Men 97-ni tanlayman, pijama qismini. Aynan 97. Men 30-ni tanlayman, xotiralarning namoyon bo'lishi. 126-ni tanlayman, 777 Lucky 7 Part 1. Yo'q, biz o'ynagan joy. Doim o'ynaganmiz. Pijama part edi menimcha. Bu pijama part emasmi? Pijama emas, esingizdami? Pomidor qo'shig'i 31-chi part edi. Boshim adashib ketdi. Men qachon qo'yan tepgandim? Yo'q, qo'rqoq pomidor. Dan 7 yil o'tdi. Biz yildan ko'p episodlar chalkash bo'lib ketdi. Sochimni rangi bilan eslayman. Sochim rangi qanday edi? Meni sochlarim qizil edi. Bu 30 edi. Men 30ni tanlayman. Kelasi ham bitta serialni tanladi. Men ham 30ni tanlayman. Sen ham nima tanladi? Qiziq, endi ko'ramiz javobni. Birinchi 3-chi o'rinni e'lon qilamiz. 3-chi o'rindan boshlaymiz. Jinni tirnoqlari mo'rt. 3-chi o'rin bu 33-chi epizod. BTS X Monitor. 1150 bitta ovoz bilan 33 yutdi. Kim aytgan? Men. Ha, fotozona sessiyasi edi aytgancha. Rosa kulgili bo'lgan desanglar. Rosa kulgandim. Bu vasha kulgili edi. Jimmy'ning qiliqlari kulgili edi. Hech narsa qilmay, ular shunchalik kulgili edi. Yunga juda ham yomon qilgan desanglar ham, bu episod juda kulgili edi. Tekin to'g'ri tushungan, kulgili edi. Ha, men bilgandim. Biz kulgililigiga ahamiyat berishimiz kerak edi. Chunki oyisi ularni tomosha qilishga buyurgan. Ona bora he. Endi 2-chi o'ringa o'tamiz. Endi 2-chi o'rin. 2320 ovoz bilan 41-chi epizod Oltin qo'ng'iroqchi. Qaysi edi? Laji bolalar, Jimmy'ning afsonaviy laji bolalasi. Hali ham modada. Yungin o'ynashini qaraylar. Qarayimni qaranglar basharasini. Ha, hammasi ajoyib bo'lgan. U laji bolalar degani karbonaraga o'xshab chiqqan. Buning sababi shundaki, laji bolalar hali ham mashhur, ustunlik qiladi. Mashhur. Endi birinchi o'rin kim? Birinchi o'rin aniq xotiralar xilma-xilligi. Men senga aytganman. Bilmaymiz, rostdanmi? Qani, ochamiz. Anig'i men aytganim. A? Balki bu birinchi qismdir. Nima? O, 12 million ovoz bilan bu birinchi qism. Men kitob bo'yicha yechim kerak edi. Birinchi o'rinni birinchi qism 12303 ovoz bilan egalladi. Ha, armiyalar sizlar ajoyibsizlar. Armiyalarga rahmat deymiz. Biz buni kutmagan edik. Uninglar qancha ko'p ovoz. Meni etim chumillashib ketdi. 21 sal. Voy, bu payt hammangiz meni yosh paytingiz bo'lgan ekan. Shu gibi so'zlar bilan hammani mixlagan. Men itlarim chumillashib ketyapti. Men kulib juda uzoqqa ketganman. U juda ham uyatli bo'lyapti. Yo'q bo'lib qolishni xohlayapti. Sen juda ham zo'rsan. Men qo'limdan kelgancha harakat qilgan bo'lsam kerak. Dope payti edi, to'g'rimi? Dopeni olayotgan paytlarimiz edi. Bu bizning birinchi konsertimizdan keyin edi. Ha, biz o'tgan videolarni ko'rdik va ta'sirlandik. Ovozlar soniga qaranglar. 1-chi 2100, 2-chi 2300. Xullas taxminan 10 millionta, lekin 1-chi 12 millionta. Yaxshi, ikkinchi savol sizga yoqadigan BTS qaysi epizod va sizning sevimli epizodingiz qaysi? O'z to'lovimni sotib qolaman 97 mingga. Va men yana 100 ga yopishaman. Men bu safar 97 ni tanlayman. 100 ham yaxshi, lekin mayli 100. Men turli xil xotiralarni tanlayman, 30 yana. Bu mening sevimli epizodim. Nisa 112-112 Dalban maktabini tanlayman. Men ham Dalban maktabini tanlayman. Men ustozingiz edim.
선생님했던 허벅지 데드리프트 해가지고 못 움직였던 날. 저는 1983-85 개째 볼기한 에피소드 6개 카니쿨을 달라이마 6개 카니쿨 주대 마시골 볼기한 다산 1969-70 개째 탈원단 달라이마 인추 그르틀메이드 인이 큐크노단 탈원대 에피소드 구르기한은 주대함 클기리에드 그래서 아나하 다로하나 호날라다 어담 테트리스 은이겐에디 이만 춘추는 시샬이 꼭꼭들 그래서 민기 탈원대 에피소드 인추 볼 부춘추 오른 에일한 클라만 Yana 33-chi epizod BTS X Monito The Zonadagi fotosuratlar Afsonaviy epizod har safar tomoshabin juda qiziq Sobiq xonadoshlar fotosurati Salom Chesiladam salom Kimga sen rostdan ham yomon o'ynagansan Agende nomu kinge Yongi mochenoku uri bo joyingi haragu anike nomu kasi Hozir salom qiladi. Assalomu aytishimiz kerak. Bu afsona salomi. Lekin chorini ochamiz, ikkinchi o'rin. Bizning o'ziga xos hodisasi BTS zombiga qarshi. Zombi epizod. Bir qo'qqan oyoq kiyimini unutib qoldirgan. Ha, rostdan. Obini qo'rqishadi. Ko'rsatuvdan so'ng zombiylar bizga rahmat deyishgan va uylariga ketishgan. Rasmi tushmagan, ularning orasida chet elliklar bor edi. Biz BTS muxlislarimiz deb uyligizga ketishgandi. 300 tovas ajoyib. Birinchi o'rin sizlarda bu fikr bormi? Dalman maktabimikin? Qancha texyonlik tushadi. Sizga ta'til. Ha, bir vaqtning o'zida yozgi kulgili ta'til. Birinchi o'rin 84-chi epizod 5475 ta ovoz bilan yozgi ta'til. Vi to'g'ri aytibdi. Ha, biz suvda mazza qilib o'ynagan edik. Chunkuku yugurishini qaranglar. Biz rosa qiynalgan edik o'shanda. Lekin biz hammasini eplaganmiz. G'anab ketdi. Ha, Jungkook yiqilgandan keyin tepa ko'tarish rosa qiyin bo'lgan. Chunki men charchaganim. Men faqat Taehyun yiqilganini ko'ryapman hozir. Taehyun uyquda. Uxlayver bemalol. Hayronman, nega armiyalarga yozgi ta'til yoqadi? Bunda zavqli bo'lganda o'shaning uchun. Suvda o'ynash juda kulgili ko'rinsa kerak. Men haqiqatan ham bitta narsani qildim. Rocky Beeson seriyasi esiladam. 95-96 epizodlar. Beeson juda kulgili edi. Men o'zimni kulgidan to'xtata olmayman u epizodda. Beeson men uchun eng yaxshi epizod. Rocky Beeson juda kulgili edi. Rocky Beeson. 이 친구는 저와 좀 정이 많아요. 자. 그만해 록바이슨. 나와라 록바이슨. 록베이슨 세는 3-chi ismi. Rokbison haqiqatan ham Beeson paydo bo'lgan men o'zimni Rokbison deb tutaman. Men eshitgan eng zo'r inglizcha ism bu. Iskada bo'lmasa ham lekin armiyalar Rokbisonni yaxshigina bilishadi. Ha. Shunaqa qilib endi 3-chi savol. BTS'da qaysi epizodlarda oyoq ko'rinadigan o'yinlar bo'lgan? Kelanmasdan bu futbol edi. Oyoq voleyboli ham bo'lishi mumkin. Biz voleybolni yurishni yaxshi bilamiz. Menimcha oyoq voleyboli bo'lsa kerak. Men ham voleybolni, lekin menimcha bunga sakrash yaxshi uchtadan. 9-chi epizod bunga champ. V qo'rqqan bo'lsa ham qo'rquvni yengan. Ikkinchi bu qachon bo'lgan edi? Epizod 77-chi uchi. To'xtanglar, mehmonxona hovuzidagichi. Ha, bu men uchun juda ham kulgili edi. Balki bu 51-dir. Biz juda ham ko'p narsalar qilganmiz. Juda qo'rqinchli bo'lgan edi o'shanda. Nega aynan 51 talading? Yana 3 kun kelyaptimi? Ha, xohlayman. Xo'sh, men o'tmishga qaytaman. Men 3-chi epizodni tanlayman, o'yin parkini. Ha, men uni tanlayman. Yaxshi, 3-chi o'rinni ochaman. 3-chi o'rin bu 207 ta ovoz bilan BTS Oltin qo'ng'irog'i 41-chi epizod. Chi bolalar kuchli uchlikka kirishini bilardim. 2-chi o'rin 3132 ball bilan 100-chi epizod oyoqli voleybol.
자 오케이 채워! 야, 침착하게 하자. 오케이 채워. 제호 비표 얼마겠어? 역대 발리볼 러스 너무 커서 뭐야? 저라 터트 비르기 예쁘더니만? 역 멤버십 니르기 거의 먹지에다. 아 캄보 볼도 우리 캄 주도 굴기리. Yaxshi, birinchi o'rin 4028 ovoz bilan epizod 24 BTS zombiga qarshi. Zombi BTS yanami? Ostonam armiyalarga nega bu epizodlar yoqadi? Menimcha ular bizni himoya qilishmoqchi, biz qo'rqamiz-ku. Ular biz qanchalik qo'rqanimizni ko'rishni xohlaydilar. Men qo'rqib ketdim. Eh, Jihob, men qo'rqib baqiraverganimni ertasi kuni ovozim bo'g'ilib qolgan. Bu men uchun hali ham qo'rqinchli xotira, men rostdan deb o'ylaganman. Ruhlar juda kulgili edi. Biz bunday uylarga hech qachon bora olmaymiz, chunki yalang'och qo'llar bilan ruhlarni ushlaydi. Ruhli uylar juda qo'rqinchli. O'z uylarga biz bormaymiz. Menchi udalay olamizmi? Bu haqiqatga aylanib qolmasin yana. Chexo fikrini tushundim. Yo'q. Sen va men kelamiz, ketamiz faqat. Hobim va men qo'rqinchli uyga bordik. Qo'rqqandan o'sha yerni o'ziga taslim bo'lib qo'ya qoladi u. Chetda telefonni olib qo'ng'iroq qiladi. Kechirasiz, chiroqni yoqa olasizmi deb. 5 daqiqa hech narsa qila olmadik va quchoqlashdik deydi. Nega aynan ikkovingiz? Nega aynan men va Jimmy? Sizlar xonadoshsizlar shunga. Yaxshi bo'ldi, shunaqa qilib, endi 4-chi savolni boshlaymiz. Arem faol o'ynagan epizod bu qaysi edi? Bir a'zoning eng zo'r epizod bor. Bu menimcha voleybol bo'lsa kerak. Juda ham kutilmagan epizod menimcha. Kutilmagan qaysi ekan? Men ko'p kolleksiyali videolarni ko'raman lek. Men ham doim ularni kuzataman, yonib turadigan bir narsa-da. 97 pijama partmasmikan, chunki qo'yan tepadi, u ko'kini. Ha, u doim yonib turgan. MBTS piknikida shamol xotirasini kuylagan o'sha emasmikan? A, menimcha yaqinlashding. Ha, bu menimcha aniq o'sha. A, to'xtang, savon hechi. To'r shahardagi. Ha, to'r shahardagi esimda. Savoni Kunshidagi to'r shahar. Hech kim taxmin qilmagan oxirgi javob. Bizda hal tushunmagan savollar juda ko'p. Best rezultat 5908 ovoz bilan 103 epizod. Vashiy esimda yo'q, to'rs. Aremeta shakar o'rniga, shakar o'rniga tuz sep deydi. Bu mening eng zo'r sahnam. Piyoz yuvib, yaxshilab yuvib, keyin tozala. Piyozni tozalayman. U go'shtini yaxshilab tekshir, tozami? Nima, qo'ychi? Yo'q, tovuq bulyoni deyapman. Chesnokni kimchiga solindi. Shundaymi? Buni qayerga qo'yish kerak edi? Ichkariga. Chesnokli kimchi. Ha, bu juda ham falokatli. Men bu narsa borligini bilmagandim, bunday bo'lish kerak emas. Men ham bu haqida bilmasdim-da. Bu rostdan ham afsona haqiqiy. Ikkinchi o'rin shamol xotirasi. Ha, aniq edi. Men bugun yaxshiman. Bugun Tehyun jancha topib qo'ydim-a? Kengisi jinning eng yaxshi sahnasini toping. Jin, bu men uchun qaysi bo'lishi mumkin? Jinda zo'r sahnalar juda ko'p. Ulachi bolalarni ham yaxshi tushungan. Lachi bolalar karibonalar bir xil ko'pashdi. Jin zo'r hamma narsani to'g'ri qiladi. Aytgancha, to'xtang. O, nima degani? To'lganingni birinchi aytgan so'zing. O. Men xohlamayman deychi? Senga qaysi raqam yoqadi? O degani 5 degan, namuchi o dedi. To'lganingni birinchi aytgan so'zing? Menimcha bu ketamiz epizod edi. Ha, tartibsiz bo'lgandi. 19-chi epizod. Ha, bu yaqinda bo'lgandi. Rasm, fotoportretli. Yaramas, sen josus bo'lib chiqqanding. Ha, chunki rasa jahli chiqqandi, mukammal josus. Josus. Bugungi missiyada josus bor edi. Nima? Josus bormidi?
Nima? Jinni yuzini qaraylı, umuman o'zgarmagan. Men josus bo'lganman-da. Ey, bu qanday o'yin bo'ldi? Sen josusmiding? Yo'q, qanday josus? Men oddiy o'yinchiman. Sen rostdan josusmisan? U josus. Bilish rosa qiyin bo'lgan. Ha, men josusman. Hamma shokka tushib qolgan. Yaramas jin bu senmi? Qiziq bo'lgandi. Junko'kchi uni aqldan ozgani. Kengisi Shuganing eng yaxshi sahnasi qaysi? Menimcha bu men salom qilganim bo'lsa kerak. Menimcha ham Shuganing salomi. O'sha epizodda men juda kulgili edim va yaxshi nasrina dedim. Sen 131 epizodda ham juda kulgili eding. Yaxshi xos ko'ramiz qaysi epizodligini. Aniq salom epizod. Qoyil, bu salom emas. Qaysi unda? Men buni ko'rganda armiyalarga bu yoqishi haqida o'ylamagandim. Balki bu zombidir. Zombi deb o'ylaysanmi? Aniq zombimi? Ha. Balki bu uning jiddiyligini ko'rsatadigan epizoddir. Yoki g'amxo'rlik qiladigan epizoddir. U ko'p g'amxo'rlik qiladi. Shuga nega yuzing bunday? Yaxshi javob 11-epizod Miss Yunji xonim. Ay, Yunji xonim. Nima? U 12 ming ovoz to'plagan nima uchun? O, Yunji uchun shuncha ovozlar, Yunji. Topiklaringiz kichik, lekin oyoq katta. Bu topik mening oyog'im 270. Sizlarga aytgandim, men xolamga o'xshab qolganman deb. Kichkina xolamni o'ziman. Uyatchang men Yunji xonim. Sinf prezidenti. Yaxshi keling bo'ldi, to'xtatamiz. BTS Yunji eng ta'sirliligi. Ijtimoiy tarmoqlarda Twitterda ayniqsa yuklaganimiz. Har doim chet el armiyalarini Yunjini rasmini qo'yganini ko'raman. Ularga bu qiziq. Endi Xobening eng yaxshi epizodi. Balki bu hayron bo'lganim yoki qo'qilganim. Balki unday emasdir. Bu ajoyib raqs haqida. O, ajoyib raqs haqidami? Qaysik? Chexovning Rambitesdagi raqsi. O'zi men Rambitesda zo'r bo'lganmanmi? Men hatto qo'qilib yiqilib tushaman. Balki bu tennisdir. Bo'lishi mumkin emas. Ha, balki shunday jinga qarang. Xobbi tennislar mahoratini ko'rsatgan bu tennis bo'lishi mumkin. Tennismi? Tennismi? E bare. Xo'p, 129-epizodda 12285 ball bilan tennis edi. 12 mingdan ortiq qovoz qoyil. Ha, yaxshi, tennisni zo'r o'ynaysan. Buni o'qishim kerak. U bronza medal sovrindori. Xobbi xuddi kinodagidek tennis o'ynagan, kinodagidek. Qo'ysangizchi. Yaxshi, endi Jimmy uchun eng zo'r epizod bu qaysi? Albatta bu Lachi bolalar, Lachi bolalar. Biz buni juda kulgili deb hisoblaymiz. Lekin armiyalar ko'pi kulgili videolarga ovoz bermang. Lachi bolalar yaxshi-ku. Lachi bolalar bilasanmi nima bu? Balki bu mehmonxona hovuzidir. Magiz non bir narsalar degan edi. Juda ko'p tafsilotlar va epizodlar ko'p. Nima sen buni hali ham eslaysanmi? Albatta men eslayman. Balki bu Rock Bison'dir. To'g'ri Rock Bison'dir. Chalkashlik bo'lib ketyapti. Rock Bison Master. Shuncha bu ajoyib emas, lekin Jimmy'ning epizodlari hammasi ajoyib. Muhazzalashib shunday deyapti shunchaki. Qisqa Jimmy'ning eng yaxshi epizodi bu Lachi bolalar. Bu Lachi bolalar bir qog'idan chiqa olmaydi. Uni 3270 ovoz to'plagan. Qarang, u hammamizdan eng ko'p ovoz olgan. Ambitsiyasini teskarisini aytdi. Sen ambitsiyasining egasisan. Lachi bolalarning virusga aylanishining sababi to'pda o'z-o'zidan kuylash. Jimmy bu qo'shiqni yozgan. Lachi bolalar bilan yozgan esimda boshda axbor edi. Biz bu qo'shiqni haqiqiy qilib chiqarishimiz kerak. Endi Tehyunning eng yaxshi epizodini toping. Bu Tehyun uchun kutilmagan epizod. Endi senga ishonmayman umuman. Haqiqatdan ham Tehyun chiroyli, shunga o'xshagan narsa bo'lsa kerak. 99-epizod gullardan buket, o'sha bo'lsa kerak. Yo'q, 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 go'zal bo'lish haqida emas. Bu ustaxonada kulgili edi, balki shudir. 46-epizod BTS ustaxonasi. Bu ustaxona to'g'rimi, Jin? Qaysi bo'limda bo'lishi mumkin unda? Eslaysanmi sen? Bu epizod 2021-yilda olingan. Yaqindami? A, garmonika bu. Lab bilan garmonika chalish sahnasi.
Rang BTS 128 episod 2021 yili olingan. Ah, bu eng zo'r video, eng zo'ri. Bir mi yoqtiradigan narsa ichkarida edi. Chekunlikka shu epizod edi. Jungkookning eng yaxshi epizodini toping. Jungkookda hammasi g'azab bilan bog'liq bo'lsa kerak, ana u patnas nurgan. Ha, men ham o'sha bo'lsa kerak deb o'ylayman. Jungkookda yaxshi epizodlar ko'p. Yozgi ta'til masalan. Jungkookdan boshqa hech kim qila olmaydigan bu narsa bo'lsa kerak. Ha, bo'lishi mumkin, mumkin bo'lishi. Bunge Jumpingdir balki. Bunge Jumping 9-epizod. Yo'q, u biroz kutilmagan holat. Bo'ldi, biz bilib oldik qaysiligini. Agar u kutilmagan deb aytsa, g'azab bilan bog'liq. Ha, o'sha g'azab bilan bog'liq. Memberlar hammasi yaxshi bilishadi. To'g'ri javob 119-epizod. Bu g'azab edi, photo story. Bu noto'g'ri emish. Asabiylashib ketyapti. Yolg'on, yolg'on, hammasi yolg'on, yolg'on, xato, xato, hammasi xato. Ikkinchi g'azablanish. G'azablangan Koki bu hal ham kulgili. Ha, bu eng zo'r video bo'lgan. Yaxshi bolalar, keyingi mavzu. Men Run BTS'ni qanday holatda ko'raman? Bolalar, bu ishonchli g'alaba. G'alaba? Birinchi o'rin oziq-ovqat emasmi? Men Run BTS bilan ovqatlanaman, uni o'tkazib yubora olmayman. Do'stlarmi? 70-epizod Toronto. Siz charchaganingizda, xafa bo'lganingizda ular siz uchun kuladilar. Va ular qachon xafa bo'lishadi? Qachon ular BTS'ni sog'inishganda? Kutilmagan narsa bor. Men qay holatda Run BTS'ni ko'raman? Oilam yig'ilganda, ulangiz bilanmi? Kichkinaligimizda butun oila birgalikda nimadir tomosha qilishardik. Siz qiyinchiliklar, bir ikki kecha uxlamaslik. BTS butun oila bilan zavqlanib ko'radigan shou. Ha, to'g'ri. Kichik bolalar haqida nima deyishadi? Shu tufayli qanday qarayman endi? Run BTS auditoriyasi uchun mo'ljallangan. To'g'ri, yoshlar uchun bu qiziqarli-da. Butun oila kuzatish mumkin, yumshoq va yengil. Armiylarga ovoz berganingiz uchun rahmat aytamiz. Tashakkur. Xotiralar tugadi. O'shanda nima qilamiz? Qaysi o'yinlarni bilish uchun so'rovnoma o'tkazdik. Armiylar BTS yana o'ynashini xohlashadi. BTSning eng zo'r uchta o'yinini siz yana o'ynaysiz. Keyingi qismda ular Run BTSga eski o'yinlarni o'ynab takrorlashadi. Singizdan Run BTS'dagi birinchi o'yin qaysi edi? Zombilar bilan jang menimcha. Savollar beramiz, sizlar topasiz viktorinaning javobini. Issiq paytda bo'lgan bu. Xulis sifatida xato eta olmayman. Savol. Avval chop etilgan 19 million ko'rilishga yetgan Run BTS qaysi epizod bu? Qaysi bo'lishi mumkin? Shuga. BTS zombiga qarshi. Noto'g'ri. 100-epizod maxsus qism. Noto'g'ri. Arem, ochilish epizodi birinchisi. Men aytmoqchi edim uni. Noto'g'ri. Shu bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Men ham shunday deb o'ylagandim. V, yozgi ta'til. Koreyada suratga olmagan noto'g'ri. Jin, Hobi, V. Toronto. U qaysi qism, qaysi epizod? Noto'g'ri. Hobi. Nega noto'g'ri? Hobi kutib tur iltimos. Topdim. Noto'g'ri. Bo'ldi, topdim. 69-epizod Toronto. Xato. Arem, 71-epizod Toronto 3-chi parti. Xato. Tehyon. 70-epizod Toronto 2-chi parti. Xafa bo'lish yo'q, to'g'ri. Qoyil. Ha, bu Toronto. Makne kartasidan ko'ynaklar olish. Men 3 yil oldin shu ko'ylaklarni kiyganman, Jungkook olib bergan. Menga rahmat denglar bolalar. Keyingi savolga o'tamiz. Ko'p yurak va pauza, ya'ni like. Jin. Jin, iltimos, chim eshitib, keyin jumlani tugating. Ko'p yurak 65-epizod BTS maktabi. BTS yalpizli shokolad munozarasi haqida chaplanib qoladi.
Bu haqiqatan haqiqatan bilmaydi. Savol bu ko'p laykka ega bo'lgan ko'p yurakka bu qaysi? Biz qayerdan bilamiz, aniqini bilmaymiz-ku. 5 million like bu kam emasmi? Ko'p rasmotir bo'lgan. 19 million martta meni. Likelar menimcha 100 milliondan 180 million. Gap shokoladda emas. Arem 1 million 32 milliard. Dimi? 1 milliarddan oshadi. Jungkook, zillashmayapsizlarmi? J-Hope. Taxminan 1 milliard 05. 998 million. Kim ochdi savdosiga o'xshaydi. Bo'ldi, bizda 900 million bor. V 1 million 08, 1 milliard 08 va qo'shimcha 1. Undan ko'chirmay, nima qildi? Meni o'z fikrim. Okay, 870 ga 1 milliard. Qancha yurakcha bo'lish mumkin? Juda ham ko'p. Shuga 1 milliard 03. Kim eng ko'pini aytdi? Aytdim 1 milliard 03. Eng yaqin odam 1 milliard. Bizda 1 milliard bor. 998 degandim. 1 milliard 4000 ta kimniki edi? 1 milliard 5 degan. Men uch degandim. To'g'ri javob 1 milliard 470 mingdan ko'p million. Oho, bi. Yuraklarni bosadi. Meniki to'g'ri edi. 1 milliard 5. Yangi savol yozgi ta'tilning 85-chi epizod 3-chi partida siz bir-biringizga moneta sovg'alarini bergandingiz. Qaysimda meni? Savol o'shanda J-Hope Jimmy'ga nima sovg'a qilgan? Savolga men javob beraman, men bilaman. Bu sayr edi, sayrga chiqqanda, to'g'ri? J-Hope va'da qilgan, disk, u menga shuni va'da qilgandi va berdi. Bu disk dunyoda yagona va bitta menda. Jimmy, ajoyib musiqa uchun senga rahmat. Iltimos, yaxshi musiqa aytishda davom et. Doim yaxshi kuyla. Sen eng yaxshisisan va senga kattakon rahmat. Menga va'da ber. Katta aka ukasini yaxshi ko'radi. Ukasi akasini yaxshi ko'radi. Men yig'layapman. U hali ham sendami? Albatta, voy men uni olib qo'yganman. Yangi savol. 56-chi epizodda BTS piknikida Jimmy sherni nima deb nomlagan? Bu qiyin, hech kim bilmaydi, hech kim esida yo'q. O'zini ham esida yo'q-ku. Akilov paytida Jungkook BTS deb nomlagan. Xato. Jimin birga bo'lish nimani anglatadi? Nohaqlik, uni javob o'tmaydi. O'zi aytgan-ku buni. To'g'ri, o'zi aytgan buni, bu o'tmaydi. Jimin, birga bo'ling, bo'ldi. Faqat shuni o'zim, shuga. Arem, biz birga bo'lamiz. Jimmy'ni masxara qilish juda qiziq. Yangi savol. Minium Oltin qo'g'iroqning 2-chi partida 92-chi epizod. Biz sizdan Jimmy'ning yelkasining kengligini, razmerini so'radik. Uning yelkasining razmeri necha edi? Vi, Jimmy. 52 edi. Yo'q, noto'g'ri, 54 bu. Jimmy, 8 edi, 48. Aniq meniki to'g'ri, 48. To'g'ri javob. Chunki o'sha payt men uning yonida edim. O'tmaydi, o'tmaydi, chunki u o'zi o'lchagan-ku biladi. Yosh Makni o'z akasini masxara qilish uchun yashaydi. Yaxshi, agar siz 48 deb o'ylasangiz, men buni javob sifatida qabul qilaman. Oxirgi marta o'lchaganimizda 50 yoki 52 chiqqandi-ku. O'z yelkan qayerdan o'lchash kerak? Birinchi bu yerdan o'lchab ko'rchi. O, hozir 88. Tinch okeanining kattaligi 52 ga yaqin bo'ladi. Shunda o'sha payt biz shunday o'lchaganmiz. Endi to'lig'ini o'lchachi, necha ekan? Jimin yelkalari dunyo bo'ylab necha santimetr ekan? Keyingi Run BTS davomida. Run BTS hali davom etadi. Hayajonli va ta'sirli. Ishonchim komilki, siz xuddi BTS'ni yaxshi ko'radigan armiysiz. Yakuniy sahifa. Dam olish oxirini anglatmaydi. Iltimos, keyingi haftada Run BTS'da biz bilan birga bo'ling.
Buyuk Britaniyadan Janubiy Koreyaga xabar. Bu oxir emas. Ranbitses va G'arbga sayohat. Mehmonxonalik epizodi. Uyqu, uxla. Salom, bu Son Hyunmin. Tanishganimdan xursandman, armiyman. Bu qo'shiq bilan tabriklayman, ishonchim komil, bu mening playlistimda bo'ladi. Oxirgi marta Jimin meni topgandi. Ha, Jimin meni topgan edi. Run BTS epizodida edi bu. U meni uxla deb aytgan edi. Menga sizning video xabaringiz juda ham yoqdi. Insonga sifatida avtograf bilan forma tayyorladim. Albatta mening do'stlarimga. Ishonchim komil, bu sizlarga yoqadi degan umiddaman. Ha, bu menga albatta yoqadi. Siz meni sizni doim qo'llab-quvvatlayman. Sizlarga o'xshashga harakat qilaman. Siz juda ham zo'rsiz, bizga yoqasiz. Sizga yordam berish bu men uchun juda ham sharaf. Bu video zvonokmi? BTS changi o'yini. Omad. Super uyqu, super. Hammasiga omad. U ko'radim yo'lni bilmayman, lekin unga juda ham katta rahmat. Biz ham qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz, siz kabi. Omad. U senga buni yubordi, avtograf forma. U ham shouda ishtirok etishini xohlashini aytdi. Rahmat sizga. Futbol epizodimi bu? Ikkinchi mavsumga keling siz ham. Son Hyunmin, sizga tashakkur g'amxo'rligingiz uchun va rahmat. Futbolchi uchun ham kattakon rahmat. Siz allaqachon ajoyib ish qilmoqdasiz. Run BTS, rahmat. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan har doimgidek BTS Uzbekistan dublyaj kanali bo'ldi. Bizga ta'zim izolashmaylar. Rahmat tomosha uchun.